Shuning 28-sentyabr kuni Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida joylashgan Quzg'ul ko'p tarmoqli savdo markaziga 2 nafar voyaga yetmagan shaxs o'g'rilikka tushadi. Ularning birinchi manzili mana bu kiyim-kechak do'koni bo'ladi. U yerdan 2 ta oyoq kiyimlar poyabzalni olishadi va mana bu telefon va aksessuar sotadigan do'konga kelishadi va u yerdan qo'l telefon, soatlarni, fleshkalarni sumkaga joylashadi va voqea joyidan yashirinishadi. Buzoqning qochgani somonxonagacha, o'g'rining qochgani esa jamoatchilik nazorat maskanigacha bo'ldi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, tungi soat 23:30 lar atrofida Shohjahon mahallasida joylashgan jamoatchilik nazorat maskanida turgan profilaktika inspektori 2 nafar voyaga yetmagan shaxslarni to'xtatib, yarim tun vaqtida qayerdan kelayotganligining sababini so'raydi. Ikkala shovozning xatti-harakatidan shubhalangan inspektor ularning egnidagi ruksak sumkalarini tekshirganda, qimmatbaho telefon, qo'l soatlari, kompyuter va telefon fleshkalari hamda zargarlik buyumlarini ko'rib shubhasi yanada ortadi va ushbu shaxslarni tuman ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga topshiradi. Uyda sharoitimiz yaxshi edi. Shu beboshlik qilib shu ishga qo'l urib qo'ydi. Kechqurun qorong'i bo'lgan paytda nima o'rganimizni bilmaymiz. O'rtog'im tepa 2-chi qavatdan derazadan kiramiz deganiga o'sha derazadan kirgandi. Deraza ochiq ekan, o'sha ichkariga kirdik. O'g'irlik sodir etilgan kunning ertasi kuni do'kon egalari o'g'irlikni payqashadi va tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining nomiga ariza bilan murojaat qilishadi. Hamma narsalar o'g'irlangan, fonarlar o'g'irlangan, ancha-muncha soatlar, kassadagi pullar o'g'irlangan, hamma joy chitipit bo'lib yotibdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 2-chi qismi V-ga bandlariga asosan jinoiy ish qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yoshlik misoli oq qog'oz, har kim uni turli ranglarga bo'yaydi. Ushbu 2 nafar o'spirin ham qilmishining oqibatida qo'ni-qo'shnilari, yaqin do'stlari oldida yuzi yerga qaraydigan bo'ldi. Shu o'rinda ota-onalarga shuni eslatib o'tmoqchimizki, farzandingiz kim bilan, qayerda, nima bilan mashg'ul, bunga jiddiy ahamiyat bering. Bu kun Sardorbek Lolayev, Farhod Dolanov, Surxondaryo.